بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين d assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh bu mavzu insoniyat yaralgandan beri inson zotini qiziqtirib keladi taqdirda nima bo'lishligi ertaga uni nima kutayotganligini bilishni xohlash olloh azza va jalla o'zini huzurida qoldirib qo'ydi beshta ilmni mana shu ta ilmni Alloh taolo o'zini huzuriga qoldirdi na bir muqarrab farishtaga ham na bir ulug' anbiyoga ham bu narsani bildirmadi qazoi qadar agar o'sha paytda mana qilganimda hozir mana bo'lmas edi o'sha paytda bunday qilganimda undoq bo'lmas edi va qadar Astagfirullah. olloh azu vajalla qur'onda marhamat qiladi na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas magar yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda bo'lur bu ollohga osondir ustinglarga nima musibat kelgan bo'lsa yerga qanaqa musibat kelgan bo'lsa shu musibat kelmasdan avval taqdirga yozib qo'yilgan sizlar buni hech narsa qila olmaysizlar hukm aytildi taqdir bitildi qalam ko'tarildi sahifa qurildi tamom ish bitdi bizni ustimizga birodarlar olloh taqdirga yozgandan oshchasi ham kelmaydi kami ham kelmaydi mana shu iymoniz komil bo'ladigan bo'lsa mana shu e'tiqod qalbingizda mustahkam o'rnashgan bo'lsa dollar yani nech pul bo'lishi sizni qiziqtirmaydi endi nima bo'larkan kursga qara ha nima bo'lardi ollohni aytgani bo'ladi yetmish so'mdan benzin quyib yuribmiz yetmish so'mdan benzin quyib yuribmiz birodarlar yana benzin qimmatlagan sari katta объемный mashinalarni minyapsizlar jiplarni qaranglar ko'payganini olloh seni shu mashinani minishingni peshonangga yozganmi o'sha benzinga yarasha pulni ham beradi ma'qulmisan qazo va qadar qadar degani belgilash degani taqsimlash degani qabo degani ana shu belgilangan narsani amalga oshirish degani alloh taolo aytadi astadubillah inna kulla shayn in albatta biz har bitta narsani taqdir bilan o'lchov bilan aniq yozib qo'yganmiz qancha nafas olasan qancha ovqat yeysan qancha suv ichasan hamma narsa hal qilingan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana ana shu taqdiri azal bitilishligi haqida aytgan hadisida shunday dedilar olloh avval qalamni yaratdi va unga yoz dedi qalam nimani yozaman dedi alloh taolo qalamga dedi to qiyomat qoyin bo'lgunicha bo'ladigan hamma narsalarni miqdorlarini yozgin ana shu soatda qalam yozishni boshladi qalam yozib bo'lib ishini bitirganidan keyin ellik ming yil o'tib osmonlar va yer yaraldi taqdir bitilgan paytda hali osmon ham yo'q edi yer ham yo'q edi biz ham yo'q edik seni birodar boshingga tushgan narsa adashib boshqa yoqqa ketmaydi seni qo'lingga kelgan narsa adashib yana boshqa yoqqa ketmaydi ya'ni sen uchun yozib qo'yilgan narsa albatta senga keladi senga yozilmagan narsa albatta senga kelmaydi agar mana shunday ishonch e'tiqod qalbingda mustahkam o'rnashsa tub tubingga mana shu tushuncha o'rnashadigan bo'lsa hayoting zo'r bo'lib qoladi musibatlar sen uchun Allohning hadiyasi bo'lib qoladi chunki gunohlaring kaffolat bo'ladi u musibat bilan mehnatlar rohatga aylanib qoladi hodisalar esa mukofotga aylanadi inson dunyoda yashar ekan ustiga yaxshi kun keladi yomon kun keladi bu Allohning taqdiri Astagfirullah. albatta sizlarni sinaymiz deyapti alloh taolo xavfu xatar bilan qo'rquv bilan ochlik bilan moliylarga joniylarga bir talofat yetkazishlik bilan meva chevalarni kamaytirishlik bilan imtihon qilamiz imtihon uchun keladi shu narsa yozilgan shunda inna lillahi va <wa> inna ilayhi roji'un. biror musibat kelganda yozilgan musibat keldi peshanasiga yozilgan musibat tushdi ustiga shunda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta Allohning huzuriga qaytamiz deydigan xush xabar bering mana musibat sizga foyda bo'lib qoladi Ustingizga kelgan musibat foydangizga aylanadi chunki musibat kelganda ollohni taqdiri allohga qaytib boramiz alhamdulillah degan bandaga shu musibatni orqasidan savob bor o'shuning uchun aytildi musibatlar senga hadiya bo'lib qoladi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar mu'minning ishi ajoyibdir hamma ishi uning foydasiga yaxshilik taqdir qilingan bo'lsa ustiga yaxshilik kelsa shukr keltiradi savob oladi musibat kelsa rozi bo'lib sabr qiladi yana savob oladi mo'minni ishi ajablanarli ustiga kelgan yaxshilik ham uni foydasi ustiga kelgan musibat ham uni foydasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana abdulloh ibn abbosni yosh bola ekan ulog'iga uchqashtirib olib turib qilayotgan nasihatini ko'ring o'n o'n ikki yashar bolaga rasulullohni berayotgan ta'limini ko'ring ya'ni mana shu yoshda inson dunyoqarashi shakllanadida siz uyingizda qaysi tushuncha qaysi tasavvur bilan yashayotgan bo'lsangiz bolangizda ham shu tasavvur bo'ladi rasululloh aytyaptilarki ya g'ulam ey e, bola dedilar rasululloh men senga bir necha kalimalarni o'rgataman ollohni haqlarini saqlagin u zot seni saqlaydi ollohni buyruqlarini bajar ollohni hukmini saqla olloh saqlaydi ollohning haqlarini saqla uni qarshingda topasan ya'ni bir muammoga kelsang olloh ro'barangda bo'ladi yordam beradi agar so'rasang ollohdan so'ra agar ko'mak tilasang ollohdan tila bilginki butun ummat yig'ilib senga biror zarar yetkazmoqchi bo'lsa olloh yozganidan ortiqcha zarar yetkazisha olmaydi butun ummat yig'ilib senga foyda keltiramiz deyishsa olloh yozganidan ortiqcha foyda keltirisha olmaydi chunki rufiyatil aqlam va suhuf qalamlar ko'tarilgan sahifalar qurigan olloh yozganicha qiladi zararni ham olloh yozganicha qiladi foydani ham o'shaning uchun mo'min odamni birov bir narsa va'da qilib ishontirsa xursand bo'lib ketmaydi biror narsani aytib qo'rqsa vahimaga tushib ketmaydi kimn aytgani bo'ladi ollohni aytgani bo'ladi deydi qalamlar ko'tarilgan sahifalar qurib bo'lgan yana bir rivoyatda aytadilar rasululloh valam bilginki seni nima chetlab o'tgan bo'lsa senga tegishi yo'q edi taqdirda va senga nima kelgan bo'lsa qo'lingga shu narsani kelmasligi yo'q edi taqdirda peshanangga yozilganmi albatta keladi peshanangga yozilmaganmi kelmaydi senga yozilgan narsa xato ketmas xato ketdimi demak u senga emas qaytarib beraymi senga yozilgan narsa xato ketmas qo'lingga keladi endi xato ketdimi demak senikiemasda u ma'qulmi rasululloh abu hurayra roziyallohu anhuga aytdilarki ey abu hurayra qalam sen yo'liqadigan narsalarni yozib qurib ham bo'ldi tamom tamom ala aytadilar yanfauk. senga foydali bo'lgan narsalarga intilgin ollohdan yordam so'ragin ojiz qolmagin undoq qilganimda de, unday bo'lardi bundoq qilganimda bunday de, bo'lardi demagin balki bu bo'lgandan keyin shu ish bu ollohni taqdiri olloh o'zini xohlaganini qildi deb qo'ygin bo'ldi qalbing xotirjam bo'ldi qalbin xotirjam zo'rda buchi yutkizdingiz beshu to'rtga yutkazib qo'ydingiz o'n sekund qolganda gol qo'yib yubordingiz bo'lmasam joningizni jabborga olib yugurdingiz yeldiz himoyaga o'tdingiz hujumga o'tdigiz hamma sababni qildiz yutkazib qo'ydingiz bitta gol yetmay qoldi endi chiqib olib turib bir birimiz bilan nima qilmasligimiz kerak endi o'sha qazo qatarga iymon keltirgan odam bilan futbol o'ynasang ham mazza qilasan demak nima bo'lmagan ekan raketkam qo'limdan tushib ketdida oyog'im tiyilib o'sha oyog'ingni sig'lantirib organ kim oxirgi ah, udarni qilayotganingda olloh qo'lingda nimaga tushib ketdi bugun yutkazishing kerak edi bo'ldi rozi bo'l rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar olloh bandasiga taqdir qilgan narsa banda uchun yaxshilikdir u taqdir sizni nazaringizda yaxshiga o'xshayaptimi şey yomonga o'xshayaptimi şey farqi yo'q sizga shu narsa taqdir qilindimi shu narsa sizga yaxshi misol muso va hizr alayhi vassalom ularning qissasiga murojaat qilsak o'n ikki o'n beshga kirgan yosh bola o'ynayotgundi hizr alayhissalom shunday bordida shunday so'yib o'ldirib qo'ydi ota onasi musibat deb bildi musibat yomon bo'ldi deb o'ylayapti yo'q bu qissani nihoyasida hizr alayhissalom nimaga o'ldirganligini aytdi bu ollohni buyrug'i edi nima uchun qatl qilindi bu bola katta bo'lganida shirkka kufrga masiyatga kirib ketib ota onasini ham kofir <laughs> bo'lishiga sabab bo'lib qolar <laughs> edi shuning uchun alloh taolo olib qo'ydi o'rniga solih farzandni berdi tushunyapsizmi sizni ustingizda qanaqa taqdir <laughs> bo'lgan bo'lsa bu yaxshilik siz uchun o'shaning uchun alhamdulillahi robbil alamin deng demasangiz ham shu holat desangiz ham shu holat olloh senga taqdir <laughs> qilgan narsa birodar <laughs> albatta yaxshilik bo'ladi shunday bo'ldimi demak shunda bitta yaxshilik bor yillar o'tgandan keyin ko'rasan o'shanga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan yaxshi ham o'sha reysga ulgurmaganim samolyot qo'nmabdi deysiz ungacha siqilib probkada bo'g'ilib qizilga yurib shu xullas baqir chaqir qilib kelgandingiz ulgurmadiz uchib ketdi samolyot monuncha puldan qoldim degandingiz keyin bilsangiz samolyot qo'nmabdi tahqiq olloh aziz va jalla bir mo'min bandaga musibatni taqdir qiladi mo'min xafa bo'ladi lekin mana shu musibatni orqasida qancha bir yaxshiliklar borligini va qancha yomonliklardan to'silishligini bilmaydida hizr alayhissalom kemani teshib qo'ydi qaytamiz shu qissaga yana kemani teshib qo'ydi kemani egasi sohil narigi sohilga borguncha bir balo qilib cho'kib ketgudek bo'lib yetib bordi kema teshilganida kemachi nima dedi yomon bo'ldi keyin ham talofat ko'rdi endi chiqim bo'ldi manshi safarga topgan pulimni nima qilaman kemaga sarflayman deb yomon bo'ldi deb turuvdi asli yaxshi bo'lib chiqdi narigi tomondagi dengizni narigi sohilidagi podshoh kelgan hamma butun kemalarni kemalarnisha tortib qo'yayotudi demak mo'minsan senga olloh nimani taqdir qilgan bo'lsa bilginki bu sen uchun yaxshi ko'nglingga yoqadigan ish bo'lsa ham ko'nglingga yoqmaydigan ish bo'lsa ham ollohning senga qilgan taqdiri sen uchun yaxshi muhammad ali kim u yigirmanchi asrni eng ulug' sportchisi deyiladi shaxsiyati bir kuchli bo'lgan odam o'zini davrida kuch quvvatiga to'lgan paytida o'zini karyerasini cho'qqisiga yetgan paytda nima degan men eng buyukman degan men eng buyukman dedi keyin alloh taolo da bir dard berdi unga bilasizlar shu odam shu odam harakatlanishi qiyin bo'lib qoldi qaltirab qoldi qo'llari keyinchalik umrining oxiriga borganda gapirishi ham qiyin bo'lib qoldi o'sha vaqtga kelib turib aytadiki qarang 20-asrda eng zo'r sportchisi juda ham aqlli xushli ongli odam bo'lgan intervyularni qaranglarda ajoyib bir aql egasi bo'lgan islomni qabul qilib musulmon bo'lgan ismini o'zgartirgan o'zi kasus ey bo'lgan o'zi ismi lekin islomni qabul qilgandan keyin muhammad ali deb o'zgartirgan ismini shu muhammad ali aytadi meni hayotimda sodir bo'lgan hodisalarning eng yaxshisi mana shu kasallik u chempion bo'lganim eng zo'r sportchi bo'lganim emas shu kasal bo'lganim men uchun eng katta yaxshilik bo'ldi agar u kasallik bo'lmaganida men o'zimni men eng buyukman deb o'tib ketar edim bu esa shirk edi ekan bu esa shirk edi ekan olloh meni o'tqizib qo'ydi men buyuk ekanman demak birodar o'sha kasal bo'lgan paytda shu musulmon bandasi uchun foydasiga bo'libdimi oqibati shuning uchun siz ustigizga kelgan qazo qadarning makruhi qalbingizga yoqmaydigan narsa ish bo'lgan payt shunday holat kelgan paytda rozi bo'lib qo'ying eni qayoqqa ham borasiz rozi bo'lmay rozi bo'lsangiz ajr olasiz savob olasiz o'sha kun norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz yana o'sha kundeydi alloh taolo zotan sizlar o'zinglar uchun yaxshi bo'lgan narsani yomon ko'rayotgan bo'lishinglar mumkin o'zinglarga yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rayotgan bo'lishinglar mumkin sizlar bilmaysizlar olloh biladi deyapti tushunyapsizlarmi mavzuni birodarlar nima haqida gap ketyapti qazoy qadarga rozi bo'lish kerak rasululloh aytadilar olloh kimga yaxshilikni ravo ko'rsa uni musibatlarga duchor qilib qo'yadi chunki ana shu musibatlar uni agar rozi bo'lib sabr qilib shukur keltirsa gunohlarini o'chiradi yoki bo'lmasam darajasi ko'tariladi bankrot bo'lding uyingga o't tushdi molingni tortib ketishdi shunga o'xshagan yoqmaydigan ish keldimi demak yozib qo'yilgan edi ekan o'zi pulni unga bermasam bo'lardi ekan o'zi надежный emas edi yo'q nariginga berganda ham ketar edi o'zi o'sha kuni so'm qilib qo'vermagan ekanman bir yuz yettiga chiqdimi ayrim odamlar uxlamadi tappata yana yetmish to'qqiz so'm ellik tiyinga tushdi eng past tushgani voy birodar xotirjam bo'l xotirjam bo'l shu yozilgan ekanda endi nima qilasan endi demak ollohni ixtiyori shunday bo'ldi rozi bo'lsang ajr bor gunohlarga kafforat bo'ladi shuning uchun beruvchi va oluvchi bo'lgan Alloh taoloni o'zi ana shu alloh taolodan rozi bo'lgan taqdiridan rozi bo'lgan musibat egalariga qilgan aj sabrlar uchun Allohning rahmati bo'lsin qoida qadarga rozi bo'lgan odam hargiz xarob bo'lmaydi shuni ham yozib olinglar qalbinglarni bir chekasiga. Allohning taqdiriga qazosiga rozi bo'lgan odam hech qachon xarob bo'lmaydi chunki shu pul yo'q edi o'sha pulingni yarmi ketdi o'n yil burun yigirma yil burun yo'q edi shu pul yarmini oldi olloh yarmini qo'yib qo'ydiyu olloh beruvdi olloh oldi deydida endi o'shanaqa katta pulni yo'qotganlarga haqiqatdan ollohni rahmati bo'lsin agar sabr qilsa rozi qilsalar chunki peshonanga yozganda shuni bola nima qilasan endi qayorga borasan endi chunki alloh qilgan ish haqida hech kimga hisobot bermaydi balki bandalari hisobot beradi bilib ol birodar aniq bilginki birodar qazoy qadarga iymon keltirmas ekansan hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi qazoy qadarga iymon keltirmas ekansan hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi nafsing orom olmaydi asablaring tinchimaydi shaytoniy vasvasalar tugamaydi kim aytgani bo'ladi kim aytgani bo'ldi ollohni aytgani bo'ldi chunki qalam ko'tarildi sahifalar quridi shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama sen suvni oqishidan shamolni esishidan shishani sinishidan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma chunki sindimi demak sinishi kerak edi burning yerga ishg'alansa m dod desang ham shunday bo'lishi kerak edi bo'ldi qazo albatta amalga oshadi kim xohlasa iymon keltirsin deyapti olloh kim xohlasa bunga kofir bo'lsin ollohni yeri keng ammo qazoyi qadar kelib qolsa osmonlar ham torlik qilib qoladi ollohni yeri keng bu yerda musibat bo'layotgan bo'lsa boshqa joyga borsangiz qutulishingiz mumkin bu sabab xolos lekin musibatni kelishi taqdiringizga yozgan bo'lsa osmonlar ham torlik qilib qoladi kimda kim Allohga tavakkul qilsa Allohning qadariga rozi bo'lsa taqiq iymonini qoyim qilibdi va ikkala qo'li bilan ikkala oyog'ini yaxshi amallarga bo'shatib qo'yibdi g'azab ohvoqlar, shikoyatlar to'lqiniga duchor bo'lmaslingdan avval taqdiriga rozi bo'l birodar Alloh yozgandan ozchasi bo'lmaydi deb ishongin afsus nadomatga botib qolmasdan avval qazoni tan ol savol kim xotirjam yashaydi bu dunyoda qazoy qadarga taslim bo'lgan va undan rozi bo'lgan odamlar bu ham qoida kim xotirjam yashar ekan taqdirga rozi bo'lgan qazoy qadarga taslim bo'lgan odam sen ustingga senga yoqmaydigan ish kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak bo'lsa qilding hamma hiyla choralarni amalga oshirding lekin shunday ham keldimi demak taqdir ekan hikmat qachoniki olloh o'zining amrini qadarini yuziga chiqarishni istasa o'sha vaqtda o'sha lahzada aql egalarining aqlini olib qo'yadi nima degani de bu o'ttiz yildan beri moshina pulchilik qiladi birov shu ishni piri bo'lib ketgan endi bizni tilda yeb qoladigan kuni keldi zararga kiradigan kuni keldi qarab turib kuppa tuzi bahrayib kuza mashina olib turibdida bo'lmasam qancha odamlarni shunaqa bir kuyib qolmasligiga sabab bo'lgan ko'rsatgan bir qarab ajratadigan odam lekin o'ziga kelganda kuydida endi nima deyish kerak demak alloh taolo bugun kuyishimizni yozgan ekan tushunyapsizmi bir kun keladida o'zi oshunqa pacha mashinaga to'g'ri kelib qoladi demak olloh o'zining qadarini amalga oshirishlikni xohlagan payt kelganda aqlli odamlarni aqllarini o'chirib qo'yadi aqlini yana qadar kelib qolganda qazo kelib qolganda hikmat ko'zini to'sib qo'yadi hozir gapda aytadi shagitiga do'konda do'kondor shagit oldi aytadi yigirma yillik do'konda ishlash tajribasi bor shagirdga aytadiki ko'chadan birov bir narsa ko'tarib kelsa olma deydi chunki o'g'irlangan bo'lishi mumkin deydi birov bir tuzoq qo'ygan bo'lishi mumkin deydi deydida bir kun keladida o'zi shunaqaga tushib qoladi chunki alloh taolo bugun shu ishni amalga oshirishligini shu ishni ro'yobga chiqishligini xohlagan ekan tamom ko'rib turib bahrayib turib qoqilib turaverasiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar agar senga biror narsa yetsa ya'ni bir musibatga o'xshagan şey narsa yetsa agar men undoq qilganimda undoq bo'lar edi bundoq qilganimda undoq bo'lar edi demagin buni o'rniga bu bo'lgan ish ollohni qadari olloh o'zi xohlagan ishni qildi degin albatta agar so'zi shaytonni amalini ochib yuboradi shuning uchun bo bo'ldimi tamom yop bu papkani xulosasini ol tajribasini ol bundan keyin senga dars bo'lsin shu ish lekin andoq bundoq agar agar degan gapni gapirma e endi qora kalaringga quloq solsang o'tiraverish kerakmi peshona yozgan bo'ladi deb deyishadi birodar sen bizni tushunmabsan qadarga bo'lgan iymon seni taqdirni kutib uxla demaydi qazoy qadarga bo'lgan iymon seni hech narsa qilmasdan o'tirib ol demaydi balki o'rningdan turginda taqdiring qanaqa ekanligini kashf qil deydi nima degani sen xohlayotgan natijaga sabab bo'ladigan ishni qil işte degani modomiki nima kelishini bilmaysanmi zo'r bo'lishig uchun shu keladigan narsani hamma sababni qilasan shundan keyin nima deysan nima bo'lsa ham taslim bo'lasan demak olloh shuni xohlagan ekan yana bir ajib narsa futbol o'ynab yutib oldingiz bu buyoqqa chiqib olib turib keyin o'zingizni zaslugalaringizni aytishni boshlaysiz o'sha yerda vaqtda past berdimda o'shaning uchun gol urding ko'rdingmi finni bitta zamah bilan ikkitasini uxlatib senga berdim gol urding inson yutuqqa erishganda men undoq qiluvdim mundoq qiluvdim deydi ammo mag'lubiyatga uchrab qolganda esa taqdir ekan deb sukut qilib turadi rosa tushdimi yaxshilik bo'lsa men qildim deydi agar yomonlik bo'lib qolsa taqdirga to'ngaydi shuning uchun birodar insof qil yaxshilik bo'lganda ham nima deb qo'yaver taqdir deb qo'yaver qarangda bu darslar siz bilan bizni mna ikkita narsamizni tuzatadi nimani tuzatadi o'lchov tushunchani tasavvurni bizni tilda понятие o'zgartiradi bizga g'arbdan sharqdan har xil pоnyatyalar kelib unday qilsang zo'r bo'ladi bunday qilsang zo'r bo'ladi deb hamma o'zini nimasini o'rgatyapti bizga ta'limotini bizga dinimiz ta'lim bersin agar shu tasavvur bilan yashasak voy ishonaerglar psix bo'lmaymiz нервный bo'lmaymiz sahr bo'lmaymiz давления bo'lmaymiz kuni o'tkazib yuboramiz bo'ldi ketdi nima qilamiz endi bo'ldi tugadi ol ketmon hada endi yana bir marta odamlar psixologlarga borishadi nima uchun maslahat olish uchun hayotga qanday ke qarash kerak ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak ularni ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak o'tmishdagi muammolaqiish uchun kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak endi u psixologlar maslahat beradi musulmon odam nima qiladi bir musulmon tabibni oldiga bir odam kelib shunga o'xshagan narsani so'radi boyagi tabib musulmon edida aytdiki hayotda sodir bo'ladigan hamma hamma narsaning taqdiri hali ularni olloh yaratmay turib 50 ming yil avval yozib qo'yilgan tamom mana psixolog ha birodar taqdiring hali osmon yer yaralmay turib 50 ming yil avval bitib qo'yilgan tamom shayx ali shunday deydi odamlar bilan to'ldir avtobus yo'lda ketyapti shahardan chiqqan avtobus haydovchisi u yoqqa bu yoqqa qaradida yo'lda hech kim yo'q ozgina yurib turib to'xtadi hech kim ko'rinmayapti odamlar nimaga to'xtadingiz degandi ana oqsoqolni olib olaylik dedi qarashuvdi hech kim yo'q qaysi oqsoqolni hech kim yo'q u desa hozir qo'lini ko'tarib to'xtanglar meni olib ketinglar dediyu ana kelyapti dedi odamlar ko'rmadimikin deb turib shunday qaravdi hech kim yo'q haydovchiga qarasa omonatni topshirib qo'yibdi demak shu haydovchini ajali yetib kelgan ammo avtobusdagilarni ajali yetgani yo'q hali alloh taoloni hikmatini ko'ringki chiroyli qilib to'xtatib avtobusni ruchnoyni torttirib xotirjam qilib qo'yib turib jonini oldi haydovchini ajali yetgan edi ammo passajirlarniki emas chekiga to'xtadi olloh taolo aytadi likulli ummatin ajal har bir millat avlod uchun belgilangan ajal bor qachon ajallari yetsa uni biron soat ketga ham sura olmaydilar ilgari ham qila olmaydilar xotirjam bo'l birodar rizqing bormi yashaysan faqatgina taqdirdagi narsa bo'ladi ko'pi ham emas ozi ham emas xulosa seni boshingga tushgan narsa tushib bo'ldimi tamom demak tushishi kerak edi ekan seni qo'linga bir narsa kelmasdan chiqib ketdi chiqib ketdimi tamom demak qo'lingga kelishi yo'q edi ekan agar mana shunday ahida ishonch e'tiqod seni qalbingda mustahkam o'rnashsa seni tub tubingda mana shu tasavvur mana shunday tushuncha mahkam o'rnalgan bo'lsa hayotda bo'layotgan hamma musibatlar sen uchun hadya bo'lib qoladi mehnatlar rohatga aylanadi hodisalar assalomu alaykum kavsar tvning ilmga chon ko obunachilari migrant servi sizga xizmat turlarini tanishtirib o'tadi deport va zapretingizni tesshtitirmoqchi bo'lsangiz bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin bularga sizning deport va zapretingiz qachon kim tomonidan qo'yilganligi qaysi modda asosida qo'yilganligi qachon ochilish kunigacha va jarimalar barcha ma'lumotlari bilan taqdim etamiz deport va zapretlarni ham ochib beramiz albatta qonuniy yo'llar bilan bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz bizda hammasi halol va ishonchli murojaat uchun telefonlar whatsapp yoki telegram orqali ekranda ko'rsatilgan telefonlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin